ularda oralığı yakın bo'lgani uchun o'shanaqa mana shunaqangi 3 ta выключатель bitta joyga qo'yiladi. Ha, 2 talik выключатель bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, 2 talik выключатель bo'ladigan bo'lsa, 3 tasim keladi. 3 tasim kiradi, bitta faza keladi, 2 ta faza chiqib ketadi. Ha, bunda bitta faza keladi, 3 ta faza bo'lib chiqib ketadi. Kanalimizda bugun birinchi marta reklama. Kasıpçılıkka kızıqadigan aka-ukalarımızdı İlhom Usta kanalıga taklif qilamiz. Kanal silkası apisyanada boladı. Kasıpçılık sırları haqida sizlarga ozgina tushuncha berib boradi. Assalomu alaykum Elektro Uz obunachilari va bizni kuzatib borayotgan do'stlar. Sizlar bilan men İlhom Ismailovich. Do'stlar, bugungi videoyimiz mana shunaqangi 3 talik kulchatl haqida do'stlar. Bu 3 talik kulchatl haqida. Ma'lumot bermagandim do'stlar. Bu 3 talik kulchatl do'stlar, asnovniy o'sha shahar joylarda, kvartiralarda kerak bo'ladi. Bu 3 ta выключатель ulashda do'stlar, men sizlarga ozroq ma'lumot berib boraman. 3 ta выключатель o'sha shahar joylarda kuxnya, banya va tualet nimaga? Ularda oralig'i yaqin bo'lgani uchun o'shanaqa mana shunaqangi 3 ta выключатель bitta joyga qo'yiladi. Do'stlar, bu videoda sizlarga bir narsani aytib o'tmoqchiman do'stlar. Bu narsani sizlarga tavsiya qilib qolaman do'stlar. Priyama o'sha korobkada to'p kelgan bo'yicha men sizlarga ulashlaringizni tavsiya qilmayman do'stlar. Buni birinchi amalda sinab ko'ringizlar. Bizning videolarimizni yaxshilab kuzatib borsalaringiz do'stlar, albatta o'zingiz montaj qilishga harakat qilasiz do'stlar. O'z uyingizda. Kelinglar do'stlar, mana shu hozir 3 ta выключатель qanday ulanishi haqida ko'rsatib boraman do'stlar. Endi 3 ta выключатель. Mana bu yerda 4 talik sim kelgan do'stlar. Ha, 2 talik выключатель bo'ladigan bo'lsa do'stlar, 2 talik выключатель bo'ladigan bo'lsa 3 ta sim keladi. 3 ta sim kiradi, bitta faza keladi, 2 ta faza chiqib ketadi. Ha, bunda bitta faza keladi, 3 ta faza bo'lib chiqib ketadi. Yana videolarimda 2 talik выключатель qanday ulanishini va 1 talik выключатель qanday ulanishini ko'rmoqchi bo'lsalaringiz do'stlar, videoni oxirida ikki yon boshda ikkita video chiqadi. O'shani ko'rsalaringiz, bittasi bitta выключатель, bittasi ikkita выключатель qanday ulaganini ko'rsatib boraman do'stlar. Ko'rsatib borganman. Hozir buni qanday ulanishini ko'rsatib qo'yaman do'stlar. Bizning videomizni yaxshilab kuzatingizlar. Kırışkalarını yeçip olalımız dostlar. Birinci orunda kırışkalar da hop. Hadi demini koyalımız. Bana bu içkerisi de özü yeçiladigen demesi bu. Hatırladigen şurpu bulardı bir de. Bu uçlar выключатель ulaş juda ham oson. Çünkü iki tane выключатель karaganda bu juda ham oson. Bunda fakat pastan fazla gelad. Tepeden 3 tane fazla bu çıkıyor tabi. Ha, iki tane выключатель de dostlar. Bitta tepeden fazla kelgandan keyin yonidagisidan faza chiqadi, pastdagisidan faza chiqib ketadi. Bilsangiz, bu chekaga ulab turib, bularga faza berib yuborishingiz mumkin. Xohlasangiz, bu chekaga o'tib, mana bir-biriga faza o'tadi. Ko'rsatib o'tsam, do'stlar, oddiy nima kabeldan, mana shu ikkitalik kabeldan kalta-kalta kesib olganman. Sizlar ham mana shunaqangi ikkitalik kabelni kesib olib turib, yoniga shunday ulab qo'yasiz. A, iki tane выключатель bo'ladigan bo'lsa do'stlar, bitta kabel va mana bu bitta simni oddiy qilib kesib olib turib, yoniga qo'shiladi bu. Endi ulashni ko'rsatib o'taman do'stlar. Mana bu qora kabelni do'stlar, men faza qilib beraman bu faza. Faza kiradi, glavniydan kelayotgan faza. Faza keladi do'stlar, mana bundan faza chiqib, mana ko'p kabelimdan faza bo'lib chiqib ketyapti. Men bu kabellarni oldindan, shu bu vaqt ketmasligi uchun oldindan kesib tayyorlab olgandim. Keyin mana bundan qarangizlar. Faza kelgandan keyin mana bir-biriga permichka bo'lib o'tyapti.
ortadagi kinchakadagi. Mana bu ko'k kabelimni o'rtaga qora qo'ng rangli kabelimni chekadagiga beryapman. Bu aytib o'tganimdek juda ham oson ikkitalik. Bu pulchatlarga qaraganda mana shu holatda ulab olinadi do'stlar. Faza qora kabelimdan kelyapti. Mana bu ko'k kabelimdan birinchi lampochkaga ketyapti. Bundan bu yoqqa faza o'tib, mana bu ikkita kabelimdan ikkinchi lampochkaga ketyapti. Bu yerda kabellarga adashmasliklaringizni tavsiya qilib qolaman do'stlar. Mana birinchi kabelni qo'ygan vaqtda bunga obyektivni yozib qo'yishlaringizni so'rab qolgan bo'lardik do'stlar. Endi do'stlar, mana главный kelyapti, mana главныйдан кабел kelyapti. Qo'ng'ir va ko'k rangli kabel. Mana qo'ng'ir ranglida pastyanni menda faza bo'ladi. Mana bu ko'k ranglida pastyan 0 bo'ladi. Bu yerda ham mana bu oq va ko'k, oqni faza beramiz, mana ko'kni 0 beramiz. Bu haqida oldingi videolarimda ko'rsatib o'tganman. Meni videolarimni pastyanni kuzatib borsalaringiz, aytib o'tganimdek, o'z uyingizni o'zingiz montaj qilasiz. Mana bu ikkinchi kabel, ikkinchi lampochkamiz. Mana bu uchinchi lampochkamiz. Do'stlar, endi olamiz pastyanni birinchi o'chirdi. Birinchi o'chirdi. Mana shu hamma ko'k kabelimizni olamiz. Glavniydan kelayotgan ko'k kabel va lampochkalarimizdan kelayotgan mana 3 ta lampochkamizni ko'k kabelini olamiz. Mana bu vukulchatlarga ketayotgan kabellarga teginmaymiz. Mana shu 4 ta kabelni olamiz. Glavniy va 3 ta lampochkani nullarini ulaymiz. Bu lampochkalarga 0 berishlik uchun. Endi mana bunaqangi spesialni skurtka aylantirib o'raydigan nima bor? Ularni qotirib qo'yamiz. Bu spesialni 4 ta kabel bo'lgan uchun qalinroq skurtkani qotirib qo'ydim bunga. Endi do'stlar, mana glavniydan kelayotgan faza qo'ng'ir rangli kabelimga do'stlar. Bu pulchatlarga ketayotgan birinchi boyagi tagidagi birinchi faza kiradigan birinchi tagiga o'tgan fazani olamizdagi mana bu главныйдан kelayotgan faza ikkalasini ulaymiz. Mana главныйдан фазаны улап алдык, достор. Энди мына бу көк кабелимизди алабыз. Биринчи патронумузга беребиз. Биринчи лампочка ошо патронга беребиз. Birinchi lampochka, birinchi patronimizni ulab oldik. Ju bunda kabel qolmadi. Mana bu ikkinchi ko'k kabelimizni olamiz do'stlar. Ikkinchi ko'k kabel deb turib, o'rtadagi patronga beramiz. Ikkinchi patronga beramiz. Endi mana bu 3-chi
3-cü bu kulçatımızda kabildi. Bu 3-cü patronumuzga beramiz. Mana dostlar, ulab ham oldik. Krishkasini yopamiz. Ulab ham oldik dostlar. Endi lampochkalarni qo'yamiz. Mana dostlar, ulab ham oq. Krishkalarni yopdik. Lampochkani qo'yish navbati keldi dostlar. Lampochkalarni qotirib oldik do'stlar. Lampochkalarni qotirib oldik. Endi bunga tok ulab ko'ramiz. Faza beramiz. Bunda aytganda pitaniya. Mana do'stlar, bunga hozir tok berdik korobkaga. Korobkaga tok berdik. Hozir birma-bir yoqib ko'ramiz. Mana birinchi o'quvchatimizdagi lampochka yondi. Ikkinchi o'quvchatimizdagi lampochka yondi. Mana bu 3-chi o'quvchatimizdagi lampochka yondi. Do'stlar, mana shu holatda ulab ko'rsatdim. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, kommentariy yozib qolishlaringizni so'rab qolamiz. Sizlarning like'laringizdan bizga hech qanaqangi foyda yo'q. Prosta mana shu videolar kimgadir yetib borishi uchun sizlardan like so'rab qolamiz. Va kimgadir foydasi tegishidan biz xursandmiz. Mana shu bizning videolarimiz kimdir ko'p ko'rib, foydali nima olayotgan bo'lsa, biz bundan ham juda ham xursandmiz. Sizning videomizni, bizning kanalimizni kuzatib borishda davom etingizlar. Bunda qiziqarli videolar qo'yib borishga harakat qilamiz. Hammani ishiga omad, charchamangizlar.